bugungi mavzuimiz bir kunni ichida mingta obunachi to'plash va qanday qilib to'planadi qanday yo'llari bor shular to'g'risida batafsil gaplashib o'tamiz unday bo'lsa kanaldan uzoqlashmang va video davomida tomosha qilasiz unday bo'lsa ketdik assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli obunachilar hurmatli do'stlar mana bugungi mavzuyimiz bir kunni ichida ta obunachi to'plash va shu qanday to'planadi qanday yo'llari bor boshqa boshqa shular to'g'risida batafsil bugungi videoda tanishib o'tamiz unday bo'lsa sizlarhan bitta layk va obuna bo'lib qo'yishni unutmang va kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirishlaringiz mumkin unday bo'lsa ketdik mingta obunachi qanday keladi birinchi birinchi o'rinda siz odamlarga foydali video chiqarishingiz kerak bitta ujе siz chiqargan videongiz kimgadir nimadir berishi kerak foydali bo'lishi kerak birinchisi keyin ikkinchisi sifatli bo'lishi kerak sifatli ovoz sifatli video sifatli bo'lishiga e'tibor berishingiz kerak qanchalik siz foydali va sifatiga e'tibor bersangiz shunda obunachilar o'zidan o'zi kela boshlaydi keyin ham iloji boricha mingta obunachi bo'lgandan keyin o'zi asosiysi mingta obunachi bo'lishi kerak u mingta obunachi bo'lgandan keyin o'zi avtomatik kelishni boshlaydi sizga o'nta yigirmata o'ttizta qirqta kundan kunga уже sizni rekomendatsiyaga chiqarib boradi уже sizni tavsiya qilib boradi buning uchun nima qilish kerak названия опиsания va teglarda bir xil yozilishi kerak bir xil yozilishi kerak hamma masalan bloger bo'lish masalan narx navo yoki bo'lmasa bloger bo'lish deb temaga yozdingizmi нazvaния u описанияda ham shunday qilib yozishingiz kerak keyin teglar bor teglar творческий studioda kirasiz videoni ustiga bosasiz va videoni ustiga bosgandan keyin nima bor teg teg yoziladigan yeri bor bu yerda qalamchani nimasi bor qalamcha bor. Keyin u yerga kirasiz keyin teglar degan joyi bor shu teglarga bosasiz shundan keyin уже sizni uch uch joyda ham bir xil bo'lgandan keyin уже rekомендasiyaga chiqaradi уже sizni ko'p odamlarga uh, tavsiya qiladi yosh yosh blogerlar bor yangi blogerlar bor o'rtacha blogerlar bor shularni hammasiga tavsiya qilib boradi sizni videolaringizni keyingi keyingi masala keyingi masala rivojlangan blogerlar bor masalan shu blogerlarni ko'pchiligi bilan obuna bo'lib qo'yishingiz kerak ularga qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz kerak keyin ular yangi video chiqargan paytida birinchibu nimasiga uji chiqargan vaqti уже birinchi ikkinchi daqiqa bir daqiqa bo'ldi deydiku uhi sekund bo'ldi deydi masalan sizga video keladi o'sha birinchi bo'lib siz bir aqlli chiroyli ma'noli gaplarni yozib qoldirishingiz kerak o'shalarni Uşələrinə... nimalarga kommentariyalarga er keyin sizga uje o bu yaxshi nima nima deydi ma'noli gaplar yozibdi bu bloger shekilli unga ham o'tib -e kelaylik deb i qiziqish paydo bo'ladi keyin ham obuna bo'lish obuna almashish masalan mana shu videomda shu ishni qilsangizlar bo'ladi layfak masalan layfak obuna bo'ldim siz ham sizni ham taklif qilaman obuna bo'ldim va layke bosdim komentariyangizga like bosdim like kim obuna bo'ladi boshqa boshqa masalan kim obuna bo'ladi boshqa boshqa almashasizlar obuna almashish bunday ham bo'ladi nimaga deganda mingta bo'lgandan keyin o'zi youtubeni o'zi aylantirib yuboradi asta sekinlik bilan keyin bu yerda nima bor подсказка chiqadi bu yerda bu yerdan bu yerda ish qilib подсказка chiqadi keyin o'sha narsalarni ham qo'yish kerak opisaniaga keyin oxirida конечный zastavka degan nimalar bo'ladi bitta video ikkita video uchta video oxirida chiqib turadi o'sha narsalarni ham xudo xohlasa keyingi videoda o'zi bir batafsil video qilib chiqaraman inshaalloh shu narsalarga ham e'tibor berish şey kerak Kaneş, подсказка кна конечный zastavka o'sha narsalarni ham qo'yib borish kerak şey u описаниada bo'ladi u narsalar masalan videolar boshqa videolarimni ham <coughs> nimalari сылkalari <coughs> videolari opisaniyada bo'ladi opisaniyaga kirib ko'rasiz ki, ki, bu yerda hammasi videolarimni qo'yib qo'yibman hamma videolarga hozir почти videolarimni opiсаниasiga kirib ko'rasiz to'rt ming soat to'plash oson 4000 ming soat to'plash sirlari keyin bloger bo'lish sirlari keyin bloger xatolari va boshqa boshqa опиsaniyada boshqa videolarimda ham bor bunga ham qo'yaman xudo xohlasa inshaalloh o'tib ko'rishlaringiz mumkin opisaniyada bo'ladi ссылкаsi опisaniada videolar tashlangan qo'yilgan o'tib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman keyin bunga obuna bo'lib qo'ying va layk like, tugmalarini bosib kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin shu yerda obuna almashishlaringiz mumkin mana shu aynan shu videoda shu videoda kommentariyasida obuna almashib obuna ko'paytirish imkoniyati mavjud masalan bir kunda bo'lmadi deganda 500-600 ta bo'lishi mumkin nimaga deganda bu <coughs> bitta video chiqqanda где то bir hafta bir hafta уже nima beradi rezultat rezultat shu bir bir hafta mobaynida уже sizga hamisha постоянный nima qilib yuradigan aylanib yuradigan blogerlar yangi blogerlar shu yerda yuradi kiradi kommentariyalarga kiradi boshqa qiladi shu yerda obuna bo'ldim siz ham bo'ling unday bunday bunday bir biringizna obuna bo'lib ketaverasizlar men ужеn nimalarni nümə, liyffakni qo'yib yuboraman layke bosdim siz ham bo'ling taklif qilaman shunday nimani yozib qoldiraman opisaniya nimada Kommentariyada xudo xohlasa shu ishni qilamiz inshaalloh nasib qilsa keyin yana bir yana bitta nima o'ta qiziqarli video topish kerak qiziqarli iloji boricha qiziqarli masalan yana bir yo'li bor qiziqarli video masalan ojе kanalingiz nimaga kelgandan keyin normalni bo'lib rivojlanib hamma yog'i нормальный bo'lib ketgandan keyin kim ko'p kommentariya yozsa masalan kamida o'n ming so'mdan o'ttiz ming so'm o'n ming so'mdan ellik ming so'mgacha nima qo'ysangiz bo'ladi taklif masalan подаrka ki, kim ko'p kommentariya va layke bossa kim g'olib bo'lsa shunga kamida o'n ming so'mdan ellik ming so'mgacha pul mukofotlari beriladi telefoningizga yoki bo'lmasa kartangizga tashlab beriladi degan bunday layfaklarni ham qilsa bo'ladi rivojlanishi uchun judayam katta foydasi tegadi bu aniq u ko'p rivojlangan blogerlar katta pullarni qo'yib qilishadi boshqa qilishadi rivojlanishi uchun kanalni rivojlantirish uchun ko'proq miqdorda ko'pchiliklarni ko'rganman men yuz dollargacha ham bo'lgan ellik dollar masalan ko'p e, aktiv qatnashib kommentariyalarda aktiv bo'lib nima rivojlantirib harakat qilib yurgan blogerlarni nimalarni e, obunachilarga ellik dollardan yuz dollargacha hisobiga pul tashlab berishgan qanchalik aktiv hamma videolarga masalan sizlardan yana bir masalan men mana sizlarga tekinga bepulga maslahat beryapman to'g'rimi sizlardan bir xizmat bo'lmasa masalan videolarimga boshidan oxirigacha kirib masalan kommentariyalarga yozib layk bosib obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ib qo'yishingiz mumkin lakelarni bosib kommentariyada fikrlaringizni yozib savollaringizni yozib qoldirishlaringiz mumkin mana bu ham bir layfak masalan sizlarga mendan bo'gina o'rgatish sizlar esa asta sekinlik o'rganganingiz uchun videolarga kirasizlar layk like bosasizlar nimaga deganda kerak masalan yangi blogerlar bor yosh yosh blogerlar bor ularga yetib borishi uchun sizlarning bu layk like bosishingiz layk like bosasiz ularga ko'proq odamga yetib boradi va sizni masalan <coughs> savobga ham erishasiz va boshqa va hokazo va hokazo yaxshilik ham qilgan bo'lasiz shunday qilib obuna bo'lib qo'yamiz layk like tugmalarini bosib kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirib e, men shu shu kommentariyada shu videoda almashinglar obuna bo'ldim siz ham bo'ling boshqa boshqa men bo'ldim like bosdim palon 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 Uzi aylantirib yborveringlar shu yerda kim bo'lsa, uzi kim bo'ladi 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 bo'ladi, aylantirib uborveringlar buni hech qanday ayib joyi yo'q nimaga deganda ta de, obunachi bo'lgandan keyin youtubeni o'zi nima e, qilib qilibordi rekomendatsiya qilib kundan kunga rivojlantirib boraveradi asta sekinlik bilan asosiysi davomiylikda asosiysi davomiylikda yuzta videodan keyin asta sekinlik bilan youtube aylantirishni boshlaydi нормальный aylantirishni boshlaydi nimaga deganda meniki boshida bir ellikta video yuztagacha uncha ko'tarmagan yuzta videodan keyin biroz siljishni boshlagan nimaga deganda yuzta video uje sizni davomiyligingizni belgilaydi YouTube ga sizni davomiy video chiqarib borishingiz kerak nimaga deganda shu video chiqqani hisobiga bu youtube aylanadi u <coughs> daromad tushadi уже youtube google adsenst boshqa boshqa YouTube ga nima shular orqali aylanadi siz xuddi bir ishga kirgan inson sifatida bo'lasiz YouTube ga ishga kirasiz shunday sizga aylantirib yuborganingizdan keyin rivojlantirib yuborganingizdan keyin kanalingizni boshqa boshqa qilgandan keyin sizga oylik oylik to'lay boshlaydi youtube shuning uchun behudadan behudaga pul to'lamaydi youtube ham shuning uchun mehnat qilish kerak harakat qilish kerak hamma yerda ham masalan mehnat qilasiz keyin mehnatingizga yarasha haq olasiz xizmatingizga yarasha daromad topasiz boshqa boshqa hammasi mehnatga bog'liq avvalambor xudo natija esa allohdan unday bo'lsa e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh